Ishlagani safarga ketgan qaysi do'stimizni xonadonidan xabar oldik? Ota-onasidan, oilasidan. To'rtta non olib bo'lsa ham bordikmi? Bu yoqdan telefon qilishni bilyapmiz. Kelgandan keyin osh qilib ber deyishni bilamiz. Navbating kelgan, osh qilib ber. Eriga endi sen ham bir ziyofat qilib ber deyishni bilamiz kelgandan keyin. Foydasi desa, orqasidan yurishni bilamiz. Do'stim deymiz, qiyomatligim deymiz. Ha, qancha gaplarni gapirib yuboramiz. Lekin mana bir oy bo'ldimi, bir yil bo'ldimi, qaysi birini xonadonidan xabar oldik? Birortasini uyga to'rtta non ko'tarib bordikmi? Yo borib otasiga, onasiga bizga bitta xizmat bormi? Ayting, do'stimiz ishlagani safarga ketgan, mayli. Biz endi shu yerda bo'lib turaylik, bitta xizmat bo'lsa ayting deyapmizmi? Yuztadan bitta eshitilib qolmasa u narsa bo'lmayapti. Biz dunyoda o'zida qochib yuboryapmizmi bir-birimizdan? Bu nima degani? Faqat internetdanmi qadrdonchilik, internetdanmi do'stlik, istoriyalardan faqat foyda kelib tursam, Xudo uchun qilmaymizmi bitta narsani? Bu bo'lmaydi.